Mana shunaqa qilib bir kun vlog. O рабочий lar qandaysizlar? Qaramang, nima deb o'ylayapsiz? Kim deb o'ylayapsiz mani? Qaramang, kameraga olmang. Bitta kolani olib, endi ideya qilish kerak, aka. Qani kola? Olinman, ismimni bering. Ancha kerak, aka. Onalariga ukalari deyman. Isming nima? Tushgan. Olimman ismi. Olim nima bu? Bir og'iz ko'la so'radi. Biz yana hozir qo'rqinchli arvohlar makoniga ketyapmiz. Bu ismi nima o'zi? Nima deb ataladi bu yerda? Qoratepa. Qoratepa mahalla. Короче, если что. Kelmoqchi bo'lganlar bloger yasa oldim o'zimdan. Bizni nimamiz? Blogchimizmi? Vlogmi, blogmi? Bizada blog ham, vlog ham. Anu обложка ga такой, anu nima deydi? Ужас deb qo'yib qo'yaman. Ne hop? Bu yer bizdan 40 kilometr uzoqlikda bo'lsa. Man siz olib ketolmiz, siz yaqinlashib ketasiz, man qayerga kirib ketaman, aka? Ko'ryapsizmi? Unda anu Uzoqlikda bo'lsa. Qoratepalisiz-ku, aka. Bunda bemalol yo'lni o'rtasida yuring. Черная ночь. Mana shu yerda turing, mana shu yerga bitta anu mana bunaqa qilib turib bering. Обложка ga bo'ldi, ketdi. Blok ahvolini qarang. Ko'rgan odam kuladi-da. Nima qilyapti bular? Nima qilyapti? E, nima so'kasiz? Biz so'kmaymiz biz. Titlar yo'q. Unaqa man aka vayn montaj qilganman, kino emas. Jangi, jangi deydi. O, mana mana mana. Suvlar toshqin, daryo toshqin. To'g'rimi? Qorong'iroqga, вообще qorong'iroqga chiqib bitta hozir yorug'roqga chiqaylik, yana video olamiz. Qotganda ha, bo'ldi. Endi yorug' joyga chiqamiz desak, yana qorong'i joyga. Hayotning 15 yorug', 15 qorong'u. Uyat emasmi? Uyat emasmi? Yoshingizni qarang, uyat emasmi? Romantik. Романтичный. Boring, boring, boring. Yana bundoq. Bundoq gulni yonida turing. Ha, mana, mana. Mana bunaqadan kadr ketadi. 1, 2, 3. Bahor yozda o'zgaradi qizlar, ochiladi gullar bir pasda. Bahor yozda o'zgaradi qizlar, ochiladi gullar. Bundoq qilib yo'llaringizdan kameraga qarab turing, manga turing, aka. Kamerani ushlab turaman, turing. Man tushib qolmadim. To'g'rimi shunda? Man sizni olib ketaman, aka. Ko'zim. Man buni sevitaman. Cho'loq qo'ymaydi, aka. O'rganing endi siz. Blogerlar haqqa yugurib, kim yugurib ketdi? Rosa qorong'u joylarni ko'rsatib qo'yaman, deb borim. Nima qiladi? Yaxshi gumonda bo'ling. Kitob o'qib keladi. Qorong'u joyda. Ko'rinadi. Ha? Ana shu odam kelyapti. Kelyapti, qorong'iroq joyga вообще kirib ketdi. Ye, Telefonim zo'r ekan. Именно shu uchun maqtandingizmi? Chanch birovga qo'ymadim. Ha, qana, mana bunaqa qilibmi? Bo'ldi, okey. Xuddi shunaqa. Ha, daraxti. Daraxt ko'rinmaydi-da, okey. Ha, tagida nima? Ye. Ye, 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 ye. Bo'ldi, sal yorug'roqga chiqaylik, yoqamiz yana.